Boya bitta narsaga munosabat bildirmay ketdingiz, qop ketmasin. Qaysi edi? Shu Shavkat Mirziyoyev. Ha. Hokimlarni saylolmasa, ular hokimni qanday saylaladi? Deylik buni Mirziyoyev aytmadi dedi. Kimdir aytdi bu gapni deylik. Shu gapni siz to'g'ri deb bilasizmi? Hammanda har xil o'zini fikri bor. Har xil masala. Mani fikrim masalan saylovlar deb hisoblayman. Saylovlar to'g'ri, tartibli emasdir, to'g'ri qonun buzilishi bo'layotgandir, vaqoqada, lekin umumiy jamiyat qodirlarni saylab olishi qodir. Men shunday hisoblayman. Endi boshqa odamlar boshqacha fikrlashi mumkin, lekin men ko'rib yurgan, men bilganim saylovlar deb o'ylayman. Agar saylamaydi degan bo'lsak, demak, qolganlar saylashda ham adashgan bo'lib chiqadi-da unda. Qani mana qolganlar adashmadimi, demak, bu yo'lda ham adashmaydi. Ikkinchisi, boyagidek kengashni ham alohida qilib qo'yishimiz kerak. Ana o'shanda haqiqatdan ijro o'zini ishini qiladi joyda, kengash o'zini ishini qiladi va biz bitta bo'g'inda vakolatlari haddan ortib ketganligi oqibatida boshqalarni huquqlari putur yetishiga o'shanda yo'l qo'ymaymiz. Ya'ni bir-birini tiyib turadi. Ko'p holatlarda odamlar nima e'tiroz qiladi yoki anaqa nima yozadi. Bizlarga ham shikoyat yozatdi. Mana deydi bir xillari hokimiyatga qayta-qayta murojaat qilib bordim, boshqa qildim, keyin hokim deydi, topshiriq berman 15 ga qamat. Ichkishlar bo'ldi. Men aytdim, qayerga tatak bu topshiriq beradi? Ya'niki bu tip turish prinsipini buzishga olib keldi. Odamlarning turmushiga ta'sir qiladigan har qanday normativ hujjatlar, qarorlar bor, muhokamada qaror, hammasi faqat qonunda bo'ladi. Bo'ldi, qonundan chiqib chiqmas. Bo'ldi. Hech qanaqa alohida imtiyoz unga berish, vakolat bunga berish degan narsa bo'lmaydi, faqat qonunda bo'ladi. O'shanda adolatli bo'ladi. O'shanda to'g'rilik bo'ladi. O'shanda unga bunga imtiyoz berish bo'lmaydi. O'shanda monopolistlar ham kamroq bo'ladi. Faqat qonunda bo'lsin. Adolatli bo'ladi. Afsuski, imtiyoz, preferensiyalar konstitutsiyamizda yozib qo'yilgan. Imtiyozlar faqat qonundan belgilanadi. Kimgadir berilgan taqdirda ham ijtimoiy adolat prinsipiga mos bo'lishi kerak. Mana ma'lum bir toifalarni qarang. Ota-onasi bir sohada ishlagani uchun, harbiymi, militsiyami, yana qaysi sohada ishlagani uchun bolasiga imtiyoz berilyapti. Endi fermer bilan shopirni bolasida nima ayb endi u? Imtiyoz ololmaydi. Qani bu yerda ijtimoiy adolat? Konstitutsiyamizmi?